Assalomu alaykum, O'zbekiston 24 telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Efirda tezkor xabarlar ko'rsatuvining navbatdagi soni. Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi matbuot xizmatining xabariga ko'ra, o'tgan haftada respublikamiz avtomobil yo'llarida jami 144 ta yo'l transport hodisasi sodir etilib, ularda 132 nafar fuqaro turli darajadagi tan jarohatlarini olgan. Hafta davomida yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan jami 74844 ta qoidabuzarlik aniqlangan. Jumladan 1297 nafar haydovchi transport vositasini mast holda boshqarganligi, 11818 nafar haydovchi belgilangan tezlik talablarini buzganligi, 938 nafar haydovchi esa svetofor va chorrahalardan o'tish, 9953 nafar haydovchi odam tashish, 257 nafar haydovchi temiryo'l kesishmalaridan o'tishda qoidani buzganligi uchun to'xtatildi va ularga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Shuningdek, harakat vaqtida telefondan foydalangan 918 nafar va xavfsizlik kamerlarini taqmas harakatlangan 14253 nafar haydovchiga nisbatan ham tegishli choralar ko'rildi. Yilning o'tgan davrida birgina Toshkent ko'chalarida 396554 ta qoidabuzarlik holati qayd etildi. Shulardan 97174 tasi qo'pol qoidabuzarlik, 30040 tasi mast holda transport vositasini boshqarish, 198316 ta holatda transport vositasini xavfsizlik kamarini taqmasdan boshqargan, 763 ta holatda esa haydovchilar yo'l patrul xizmati inspektorlarining talablariga bo'ysunmagan. Haydovchilardan 4462 tasi harakat davomida uyali telefondan foydalanganlar. 9070 ta holatda haydovchilar to'xtash va to'xtab turish qoidalarini buzganliklari ma'lum bo'ldi. Yil boshidan 685 ta yo'l transport hodisasi sodir etilgan bo'lib, 829 nafar fuqaro tan jarohati olgan. 2017 yil bilan taqqoslaganda hodisalar 51 taga kamayishiga erishildi. Jarohatlar soni esa 34 taga kamaydi. Bu kabi holatlarning oldini olish maqsadida joylarda soha vakillari tomonidan maxsus reydlar o'tkazilyapti. Lacetti 01Q588RA avtolovda Shayxontohur tumani Nurafshon ko'chasida qarama-qarshi harakatdan ketayotganlari aniqlanmoqda. Hozir vaqtinchalik haydovchilik guvohnomalarini olib qolamiz, ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beramiz. Bir oy ichida o'zlariga tegishli bo'lgan hududdan olib hujjatlarni. Haydovchi Ahmedov Behruz boshqaruvida bo'lgan Lacetti transport vositasi Nurafshon ko'chasida to'xtatilyapti. To'xtatib tekshirish davomida transport vositasiga har xil yoritish asbob uskunalari o'rnatilgan, davlat tomonidan, ishlab chiqaruvchi tomonidan ruxsat berilmagan, g'ildirak shinalari ham katta qo'yilgan, o'zi standartga javob bermaydigan 17 diska balonni qo'yib olgan. Haydovchiga protokol rasmiylashtiramiz, bayonnoma rasmiylashtirib, vaqtinchalik jarima maydonchasiga yuborib qo'yib turamiz. Usmon Muhiddin Muhsinjonovga to'xtatib tekshirilganda haydovchining haydovchilik guvohnomalari va sudda polisining muddati o'tib ketganligi aniqlandi. Hozirda avtolovni vaqtincha jarima maydonchasiga qo'yiladi. Bu kabi profilaktik tadbirlar joylarda davom etayapti. O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi xodimlari Ichki ishlar vazirligining tegishli xizmat vakillari bilan hamkorlikda joylarda tinchlik osoyishtalikni ta'minlash, jamoat tartibini saqlash bo'yicha amaliy sa'y-harakatlarni olib borishyapti. Bugun mamlakatimizda hukm surayotgan tinch va osuda hayot fuqarolarimizda faxr, iftixor hamda shukronalik hissini shakllantirish bilan birga ularni shu yurtga daxldorlik tuyg'usi bilan yashashga undamoqda. Ana shu osuda hayotni ta'minlashda bugun huquqni muhofaza qiluvchi organlar, jumladan ichki ishlar idoralari hamda O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi bilan hamkorlikda olib borilayotgan profilaktik tadbirlar ijobiy samara beryapti. Xususan Navoiy viloyati Ichki ishlar boshqarmasi hamda Milliy gvardiyaning Navoiy viloyat hududiy bo'linmasi hamkorligida davlatimiz rahbari tashabbusi bilan joriy etilgan xavfsiz hudud, xavfsiz shahar konsepsiyasi doirasida tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Milliy gvardiyaning Navoiy viloyati hududiy bo'linmasi xodimlari bilan hamkorlikda Navoiy shahar hududida patrullik xizmati 2 bosqichda tashkil qilingan bo'lib, shahrimizning o'sha aholi gavjum bo'ladigan joylar, yirik savdo markazlari joylashgan hududlar, bozorlarda jamoat tartibini saqlash va jamoat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha ishlar amalga oshirilib kelinmoqda. Bunda o'sha patrullik xizmatining piyoda, otliq va avtopatrullik turlaridan keng foydalanilib kelinmoqda. Ko'cha va jamoat joylarida sodir etiladigan jinoyatlarni o'tgan yilning mos davriga nisbatan keskin kamayishiga erishildi. Navoiy shahar hududida o'tkazilayotgan ommaviy, madaniy va sport tadbirlarida ham patrul post xizmati va Milliy gvardiya xodimlari bilan hamkorlikda ishlar tashkil qilinib, fuqarolar xavfsizligi ta'minlanib kelinmoqda.
در حقیقت مذکور کنسپسیانینگ اوزیگه خاص یانگیلیگی شوکی همکارلیکدگی پروفیلاکتیکا ایشلارنی یانادا سماردارلیگینی اشیریش مقصدیده ملی گوارديانینگ اتلیق بولینماسی تشکیل ایتیلدی اتلیق پاترولینگ اساسی وظیفه‌سی mana shu jamoat tartibini saqlashda huquqbuzarliklarning oldini olishda qator ustun jihatlari bor. Xususan ot ustidagi xodim jamoat tartibini yuqoridan kuzatish imkoniga ega bo'ladi. Ayni vaqtda shaharning ko'ngilochar maskanlari, bog'lari, saylgohlari, dam olish joylari jamoat tartibini saqlash huquqbuzarliklarning oldini olish bilan shug'ullanadi. Muxtasar aytganda tunni kunga ulab xizmat olib borayotgan mazkur soha fidoyalarining sa'y-harakatlari tufayli kunlarimiz tinch, tunlarimiz osuda o'tayapti. Fahriddin Ubaydullayev, Bahodir Shodiyev, Navoiydan O'zbekiston 24 telekanali uchun. Hozirgi lavhalarimiz joylarda sodir etilgan jinoyatlar va ularning tafsiloti xususida. 1985-yilda Toshkent shahrida tug'ilgan Sanjar Rahmatov va uning jiyani, 1992-yilda tug'ilgan Bobur Mirza Ismatovlarning temir panjara ortiga tushishiga nima sabab bo'ldi? Ularning ishi bo'yicha to'plangan sud hujjatlarida ikkisiga ham vaqtincha ishsiz degan yozuvning turgani ushbu savolga biroz aniqlik kiritgandek bo'ldi. Biroq bu asosiysi emas. Negaki poytaxtimizda yoshlarning qobiliyati, kasb-kori va ixtisosligi bo'yicha ko'plab ish o'rinlari borligi hamda yaratilayotgani barchamizga yaxshi ayon. Sanjar Rahmatov jiyani Bobur Mirza bilan o'zaro jinoiy til biriktirib, Bagirov Anar Musa o'g'lining boshqaruvida bo'lgan Lacetti rusumli avtoulov Yakkasaroy tumani Shota Rustaveli ko'chasidagi gastronom do'koni oldida qarovsiz qolgandan foydalanib, uni pult orqali ochib, salondagi tortmacha ichidan 7200 Amerika Qo'shma Shtatlari dollari miqdoridagi pullarni o'g'irlab, voqea joyidan yashiringanlar. Ko'rilgan tezkor chora-tadbirlar natijasida ular qo'lga olingan. Sud aytilgan fikrlarni, sudlanuvchilar va jabrlanuvchining ko'rsatuvlarini tinglab, jinoyat ishi hujjatlarini o'rganib chiqib va ishda mavjud bo'lgan dalillarga baho berib hukm chiqardi. Insonparvarlik prinsipi rioya qilib, muqaddam sudlanmagan shaxs mana birinchi marta sodir qilyapti, pushaymon, moddiy zarar qoplangan, bevosita ta'sir etuvchi omillardan biri shu yoshlar ittifoqining kafolat xati hamda mahallaning kafolat xati bo'lgan suzaldan ikki nafar fuqaroimizni ozod etildi. Xo'sh, bilib-bilmay jinoyat ko'chasiga kirib qolgan yoshlar o'zlariga tegishli xulosa chiqarishdimi? Bugungi kunda shaxsni jazolash emas, balki uni qayta tarbiyalash orqali jamiyatni sog'lomlashtirish maqsadlarida qabul qilinayotgan sud qarorlariga ular qanday munosabatda? Degan ishimda minnamin tavba qildim, bu ish bu yo'lga bir marta kirdim, boshqa kirmayman. Sudda ishtirok etgan ota-ona hamda qarindoshlarning ham boshlari egik, ko'zlari yoshli, qalblari mungli. To'g'ri, ular ham farzandining nobok yo'lga kirishini istashmagan, ammo bir xulosaki, e'tiborsiz qoldirishgan. Endi esa mahalla ko'yining, yoshlar tashkilotining ishonchini oqlashlari lozim. Bu ular uchun yana bir katta imkoniyat. Departamentning Farg'ona viloyat boshqarmasi va Marg'ilon shahar bo'limi xodimlari tomonidan tezkor tadbir o'tkazildi. Bunga mamlakatimizda mashhur brend ostida salqinlantiruvchi ichimliklar ishlab chiqarish faoliyati bilan shug'ullanuvchi korxona vakillarining murojaati asos bo'ldi. Ishlab chiqaruvchi korxona murojaati asosida o'rganishlar olib borildi. Fuqaro Umarov belgilangan tartibda tadbirkor sifatida davlat ro'yxatidan o'tmasdan, hech qanday hujjatlarsiz, yashirin ravishda yashash xonadonida sex tashkil qilib, salqinlantiruvchi ichimlik ularni ishlab chiqarish va sotish faoliyati bilan shug'ullanib kelayotganligi aniqlandi. Ishlab chiqarish joyi ko'zdan kechirilganda esa qo'lbola usulida tayyorlanib, sotish uchun mo'ljallangan tayyor mahsulotlar, sig'imlar, sirop idishlari jami 14 turdagi umumiy qiymati qariyb 5 million so'mga teng bo'lgan tovar moddiy boyliklari ashyoviy dalil sifatida olindi. O'tkazilgan tezkor tadbir natijasida fuqaro Umarov Muhiddindan ashyoviy dalil sifatida olingan 770 dona piva hamda salqinlantiruvchi ichimliklar Farg'ona viloyat davlat sanitariya nazorat epidemiologik stansiyasining xulosasiga ko'ra iste'mol uchun yaroqsiz bo'lib, inson hayotiga salbiy ta'sir ko'rsatishi aniqlangan va departamentning Marg'ilon shahar bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Hozirda mazkur holat bo'yicha jinoyat ishi ochilib, surishtiruv harakatlari olib borilmoqda.
Joriyning 12-aprel kuni 1997-yilda tug'ilgan Bobojonov Sardorbek o'zganing mulkini talon-taroj qilish maqsadida tanishi Nikita Siklarov va Baxti ismli noma'lum shaxs bilan oldindan jinoiy til biriktirib, g'ayriqonuniy yo'l bilan poytaxtimizning Yakkasaroy tumanidagi Yunus Rajabiy ko'chasi 62-uyning 53-xonadoniga ilgaridan olingan kalit yordamida kirib, 4 million so'm pulni, shuningdek 3 million 800 so'mlik taqinchoqlar hamda 200 ming so'mlik qo'l telefonni o'g'irlab, xonadon egasi Shevardena Mariya Borisovnaga 8 million so'mlik zarar yetkazishgan. Gap shundaki, bu ayolning o'g'li Aleksey bilan tanish bo'lgan Sardor 2 kun avval u bilan uchrashgan chog'ida Alekseyning qo'lidan uyning kaliti tushib qolib, Sardor uni olib qo'ygan. Voqea ro'y bergan kuni ushbu xonadonga qo'ng'iroq qilishib, Alekseyning o'qishga ketganiga ishonch hosil qilib, onasining ham ishga ketishini kuzatishgan va shu tarzda o'g'irlik sodir qilingan. Telefon, olingan pul va taqinchoqlarning zararini Sardorning ota-onasi qoplagan. E'tiborli jihati, bu ikki shaxs ham ilgari sudlangan. Sardorda bezorlik jinoyati bo'lgan, o'talmagan jazo ham bor. Nikita esa o'g'irlik uchun Bektemir tuman sudi tomonidan sudlangan. Unda ham o'talmagan jazo bor. Sud aytilgan fikrlarni, sudlanuvchilar va jabrlanuvchining ko'rsatuvlarini tinglab, jinoyat ishi hujjatlarini o'rganib chiqib va ishda mavjud bo'lgan dalillarga baho berib hukm chiqardi. Sardorbek Bobojonovga nisbatan jinoyat kodeksining tegishli moddalariga asosan o'z aybiga iqrorligi, zararni qoplaganligi sababli o'talmagan jazoni qo'shib 4 yil ozodlikdan cheklash jazosi tayinlandi. Nikita Sklerovga esa ushbu turdagi jinoyatni qaytadan sodir qilganligi uchun o'talmagan jazosini qo'shib, tegishli qonunlarga ko'ra 5 yil 1 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi belgilandi. O'ziga tegishli xulosa chiqarmaganligi uchun ushbu kimsalarga ana shunday jazo chorasi qo'llanildi. Chinoz tumanida yashovchi Bobomurod Mo'minov jamiyatda foydali mehnat turi bilan shug'ullanmasdan jinoyat yo'liga kirdi. O'zgalar mulkini talon-taroj qilib, firibgarlikni, tez va oson pul topish yo'lini afzal bildi. Sherigi Doniyor Yo'ldoshev va boshqalar bilan bir guruhga birlashib, o'zlarini go'yoki qonuniy faoliyat yuritayotgan qilib ko'rsatish maqsadida Yangobod avtotulpor mas'uliyati cheklangan jamiyatini qobosida fuqarolarning ishonchiga kirib, ularni avtomashinasi, qoramollar, pul va boshqa mol-mulklarni naqd pul shaklida qabul qilishadi. Olingan pullarni yoki mol-mulklarning bahosini 2 barobar yoki undan ko'p miqdorda ko'paytirib, 10 oy yoki 12 oy davomida har oyda bo'lib-bo'lib berishligini aytib, moliyaviy piramida tashkil etishadi. To'plangan pullarni esa asosiy qismini o'zlari uchun o'zlashtirib, o'zaro taqsimlab olishadi. Biroq ustaman firibgarlar bu ishning oxiri voy bo'lishini tasavvur ham qilmadilar. Jumladan, guruh a'zolari 2018-yilning aprel oyida fuqaro Jahongir Ergashevning ishonchini qozondi. Jami bahosi 21 million 600 ming so'mlik 48 bosh qo'ylarini 10 oyga har oyda 3 million 900 ming so'mdan jami 39 million so'm pul berishga kelishib olib, qo'ylarini olib ketishgan va pullarni ham, mollarini ham qaytarishmagan. Shunday qilib, ushbu guruh a'zolari jami 10 dan ortiq fuqarolarning har biridan turli miqdordagi pul va mol-mulklarini aldash, o'zgalarning ishonchini suiiste'mol qilish yo'li bilan o'zlashtirishga erishgan. Olib borilgan tezkor chora-tadbirlar natijasida bu firibgarlikka chek qo'yildi. Endilikda Bobomurod Mo'minov va Doniyor Yo'ldoshevlar sodir etgan xatti-harakatlari uchun qonun oldida javob berishadi. Navbatdagi lavhamiz joylarda tashkil qilinayotgan sayyor sudlarda ko'rilgan masalalar xususida. Jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent viloyati Yangiyo'l tumani ochiq sud majlisida sudlanuvchi Yangiboyev Bahrom Husanovichga oid jinoyat ishi ko'rib chiqildi. U 2015 yil avgust oyida Nexia rusumli avtomashina sotib olib, Surxondaryo viloyati Qiziriq tumanidagi Jamshidbek Bandixon mas'uliyati cheklangan jamiyatga shartnoma asosida haydovchi lavozimiga ishga kiradi. Qiziriq Toshkent yo'nalishida kirakashlik faoliyati bilan shug'ullanadi. 2016 yil 4-dekabr kuni hujjatlarni qalbakilashtirish maqsadida tanishi Bozor Narqo'chqorov bilan oldindan jinoiy til biriktirib, avtomashinasiga o'rnatilgan SPG2 turdagi gaz balloni texnik sinovdan o'tkazilganligi haqida qalbaki dalolatnoma tayyorlaydi. Azizbek Avto gaz sozlash mas'uliyati cheklangan jamiyat nomidan chiqarilgan va muhrlangan dalolatnoma blankasiga sinov paytida gaz ballon 300 atmosfera bosimiga bardosh berilganligi to'g'risida yolg'on ma'lumot kiritadi va mazkur qalbaki dalolatnoma bilan 2016 yil dekabr oyidan 2017 yil 16 dekabr kuniga qadar foydalanib kelgan. Aynan 2017 yil 16 dekabrda u Toshkent shahar Chilonzor buyum bozoridan Qiziriq tumaniga yetkazib qo'yish maqsadida 4 nafar yo'lovchi oladi. Yangiyo'l tumani Keskin mahallasi hududida joylashgan Karvon Metan servis mas'uliyati cheklangan jamiyatdan gaz quydirib, harakatlanish chog'ida portlash sodir bo'ladi. Oqibatda 2 kishi tan jarohati olib, 2 nafari voqea joyida vafot etadi.
Yangiboyev Bahrom Husanovichga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 5961 moddalari tartibida 3 yil muddatga barcha turdagi transport vositalarini boshqarish huquqidan mahrum qilinib, 6 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Norqo'chqarov esa O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 59 moddasi tartibida 3 yil 6 oy muddatga ozodlikni cheklash jazosi tayinlandi. Yong'inlar profilaktikasi kuni doirasida Ichki ishlar vazirligi yong'in xavfsizligi bosh boshqarmasi xodimlari tomonidan joylarda uchrashuvlar, targ'ibot tashviqot tadbirlari tashkil qilinyapti. Navbatdagi lavhamiz joylarda ushbu yo'nalishda olib borilayotgan ishlar xususida. Fuqarolar xavfsizligini ta'minlash, kelib chiqish mumkin bo'lgan yong'inlarning oldini olish, aholining yong'in xavfsizligi bo'yicha bilimlarini oshirish, ko'ngilli yong'in o'chirish guruhi va yong'in o'chirish ekipajining harakatlarini muvofiqlashtirishga qaratilgan amaliy taktik mashqlari Andijon viloyatining qator ishlab chiqarish korxonalari, aholi yashash maskanlarida tashkil etilyapti. Mashg'ulotlarda yong'inni bartaraf etish, fuqarolarni xavfsiz evakuatsiya qilish, jabrlanganlarni qutqarish va tibbiy xizmat ko'rsatish bo'yicha ma'lumotlar berildi. Ayni kunlarda viloyatda Ichki ishlar vazirligi yong'in xavfsizligi institutining professor o'qituvchilari, viloyatdagi korxona tashkilotlar, muassasalarning rahbarlari, yong'in xavfsizligi bo'yicha mutasaddilar ishtirokida 10 kunlik o'quv seminari o'tkazilyapti. Andijon shahridagi 53 maktabgacha ta'lim muassasasi hukumatimizning e'tibori tufayli ta'mirdan chiqarilib, barcha sharoitlar mujassam bo'lgan maskanga aylantirildi. Bu yerda 100 dan ziyod kichkintoylar tarbiyalanmoqda. Yong'in xavfsizligi xizmati vakillari tomonidan maskanda va xonadonlarda yong'in xavfsizligi qoidalariga amal qilish yuzasidan targ'ibot ishlari tashkil etilyapti. Aholiga yong'inlarni oldini olish bo'yicha e'tibor qaratilishi lozim bo'lgan asosiy yong'in xavfsizligi qoidalari haqida atroflicha tushunchalar berilmoqda. Turmushda gaz va elektr moslamalardan foydalanishda yong'in xavfsizligi qoidalariga amal qilish, oshxona, uy morikorlarini doimiy nazoratda tutish, tez alangalanuvchi moddalarni saqlamaslik, bolalarni qarovsiz qoldirmaslik bo'yicha tushuntirish ishlari olib borilyapti. Profilaktik tadbirlar davomida fuqarolarga eslatmalar tarqatilib, yong'in xavfini keltirib chiqaradigan omillar joyida bartaraf etilmoqda. Bu tezkor xabarlar ko'rsatuvi edi. Huquqni muhofaza qiluvchi idoralar faoliyatiga oid yangiliklar bilan navbatdagi dasturlarimizda tanishtirib boramiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr-salomat bo'ling.